Nivea Black and White teri va hiddan ishonchli himoya qiladi. Kiyimda dog' qoldirmaydi va matoni shikastlamaydi. Yevropada ishlab chiqarilgan. Bu videoda biz yana o'sha dahshatli Darknet saytiga kirib, bizga yana qanaqa yangi dahshatli klon kelishini va bundan oldingi qismda topilgan o'lim daftari aslida qanaqa kuchga egaligini bilib olamiz. Va qani ko'ramiz. Bu qismda biz Sardorni topa olamiz. Bunaqa savollarga javobni esa videoni oxirigacha ko'rsanglar olasizlar. Varolab ochgan balki. Darknet 4-qism. Klonlarning boshlig'i kim? Va aynan mana shu video uchun shunaqa katta dacha olib yana biz yig'ildik. Va endi bo'lmasam dachani kirib, mana shu hamma ishni boshlaymiz. Ketdik. Do'stlar, biz yana mana shu Darknet saytiga kirib, yana mana shunaqa bir qotil bir klounlarni chaqiramiz. To'g'risi do'stlar, ko'rib turganingizdek, har doim ham bu videoni olish menga kayf bermaydi. Ya'ni hozir o'zim real qo'rqaman va real cho'chonman. Chunki har safar borgan safar qo'rqinchli kloun kelyapti. Va bu safar qanaqadir kloun keladimi yoki yana o'zimiz kirib hozir zakaz qilamiz bilmayman. Lekin nima bo'lsa ham sizlar videoni oxirigacha ko'rsanglar, nimalar bo'layotganini tushunib olasizlar. Va albatta men 100% bilaman, mana shu videoni kommentiga ham sizlar, no, bu videoni keyingi qismi, ya'ni Darknet 5-qism chiqsin deb to'xtamasdan yozasizlar. Даже istoriyam, Telegramim, xullas hamma yoqda sizlar shu gapni yozdinglar. Ya'ni Darknet 4-qism haqida. Ya'ni 5-qismni ham so'raysizlar. To'g'risini aytsam do'stlar, biz mana shu tipa YouTube serialimizni 20 ga yaqin seriyasi bo'lishi mumkin. Faqatgina sizlar har bitta videoda aytilgan shartni bajarsanglar. Masalan, bu videoda men sizlarga 101 mingta like so'rayman. Va sizlar like juda ham tez yig'ib, 12 video qanday tez so'ramasligingiz uchun obuna ham bo'linglar. Ya'ni 20 mingta yangi prям obunachilar. Biz tezroq 3 million bo'lib va 5 millionga qarab ketishimiz kerak. Shuning uchun hozir obuna bo'ling va like bosing. Boya o'tganimdek 101 ming like va 20 ming obunachi Darknetda 5-qism chiqadi. No, agarda bu qismda tirik qolsak. Ana endi bo'lmasam do'stlar, Darknet saytiga kiramiz va buni har doimgidek o'sha mani kompyuterimni bajaramiz. Bolalar tayyormisizlar? Har doimgi gapimiz, bu oxirgisi. Bu oxirgisi deymiz. Menyuyimizga kir, nimalar bor, ko'raylik. To'g'risini aytsam do'stlar, biz o'sha bo'lgan voqealarni Gambitaga ketdik, ya'ni ko'zlar oqarib qolgani va yana boshqa narsalarni. Lekin Gambitaga hech bola bo'lmadi, do'stlar, tan olmayaptilar nima bo'layotganini. Va endi bo'lmasam do'stlar, biz yana mana shu Darknet saytiga kirib oldik va tayyormisizlar o'zi duh bormi? Sal gapiringlar. Man cho'ta qo'rqyapman, chunki o'tgan safargi voqealardan keyin Gambit aka bunaqa hammamizni qo'rqitib qo'ygandan keyin. Ya Gambit aka mana shu prosta hazillashdi va bizni mana shu o'lim daftari yordamida bu jonni yo'q qildik. Mana o'zi qanaqa his qilasiz? Zo'r, cho'tki, idealni. Hozir yana qarindosh urug'larimizni chaqiramiz va shou bo'ladi. Qarindosh urug'ingiz? Bu hazil. Hazil ham, da. Ha, okey. Xo'p. Hazilda. Ha, mayli, bo'lmasa mana endi do'stlar, sal pastroq tushamiz va bizni chaqirmagan mana bu dahshat degan klonni chaqirib ko'ramiz. Nima deysizlar? Mahallinskiy, nashinskiy dahshatlaridan. Dahshat. Yoshi 29 da, bo'yi 1.92, natijalari 26 ta odam. Umid qilamizki, 26 ta odam o'lmagan, prosta klounga aylangan. Xo'p, u haqida o'qiymiz. Ko'chma sirk yopilgach, barcha artistlar yo'qolgan. Faqat bittagina kloun qaytib kelgan. Lekin u endi odamga o'xshamasdi. Mana de qizig'i. Chaqiramizmi? Da. Voy. Все. Bosaman, bosaman, bosaman. Shoshmang, kirmayapti. Kirmayapti, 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 kirmayapti. Mana qolganlarni bosib ko'raylik. Kirmayapti, hech qaysi bosilmayapti. Sayt ishlamayapti. O'tgan safar ham shunaqa bo'lgan. Ya, balkim tugagandir bu narsa. Yo balki hozir yana bosib ko'ringchi, boshqasiga o'tkazib yuborar. Mana bosaman, nima qilman bosmasdan. Enter ham bosaman. Значит, ishlamayapti. Всё, sayt yopilgan. Bolalar, video shu joyida tugadi. Yo'q, hop, stop, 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 stop. Sayt yopilgan deyish oson, ya'ni sayt yopilgan bo'lsa, navbat bizga plyus. Sardor, Sardorchi! hozir nima qilamiz? O'lgan. Anaqa chemodan qani? Olib kel chemodanni. Balkim bu o'yinimizni yangi seriyasi va yangi ssenariysidir. Уже biz mana bunaqa noutbuklar bilan sekin kirib zakaz qilishimiz shart emasdir. Olib kel qani. Xo'sh, do'stlar, yana o'sha chemodan. Oy oy oy! Xo'sh, no, mana bunaqa qanaqadir bir tinga o'yinchoqcha va Yulduzni eslatadigan narsa. No, da, shayton aramizda daftar kitob. Xo'p, bo'ldi. Mana buni olib tashlab bo'ldi. Bizga o'sha o'yinchoqchasi kerak emas. Bizga daftar kerak. Va endi bo'lmasa yana o'sha o'tgan safargi kobradan qolgan yozmalar va yana qolgan polni oppoq narsalar. Xo'p, daftar bizga qanaqa podskazka beradimi? No, qanaqadir faqat shu biza bilan yomon narsa bo'lgandan keyin beradi. Ya, qara, hozir ham biz bilan yaxshi narsa bo'lmayapti, do'stlar. Mana o'zinglar ham chat, mana chat yoki kommentariyada yozinglar, biz bilan yaxshi narsa bo'lmayapti. Mana risk unash chiqishi kerak, mana qara. O'lim daftari, la'natlangan bashorat kitobi, o'xshaganga nimadir nimadir deyapti, to'g'rimi? Da. Tak. Gamit aka qo'rqitmang. Gamit aka! Ey! San hazillashasanmi? San hazillashasan? E, bilaman, hozir Gamit aka hazillashadi. Qarang, nimadirdan cho'chib ketdi, ko'zi yoshlanib ketdi даже. Ey, yig'lavordi. Ol yaqindan yig'lavordi Gamit aka. Brat, biling, yana Shoshma, shoshma. Gamit aka nima? Uy! Nima? Nima? Ovozi. Voy, блядь, nega yig'layapsiz? Nima, qo'rqaman, qo'rqaman, yig'lamang, блядь. Nima bo'ldi? U miyamda ovoz eshitilyapti. Qanaqa, nima eshitdingiz? Qarangdir, xat, bir balo, nimadir, kitob. Xat? Ha. Xat, kitob? Да, xat, kitob, bir balo deyapti. Yo'q, kitob teshib yo'qda. Qanaqa xat bo'lishi mumkin, блядь? Manimcha. Varolab ochgan balki. Jindan ber. Gamdek o'zi qo'yib qolmadimi hech qilib? Yo'q. Kitob hech qanaqa подсказка bermadi-ku. O'zinglar qo'yib qolmadinglarmi? Yo'q. Чемодан полный bu paytda mani uyimda bo'lgan. Eng qizig'i, hozir Gambit aka qayerdan bildi bu narsa borligini? Mani miyamga eshitildi bu narsa. Kimdir gapirdi menga. Xat, kitob, bir balo deb. Hop. Okey, birinchisiga Goblin deb yozilgan. Ya'ni birinchi kelgan klon. Ikkinchisiga Kobra deb yozilgan. Bu ikkinchi kelgan klon. Mana bu kim? Chikko. Bu nima? Anu, bu anu. Ha? Бля, Kobra, u keladi degan. Keladi. Главный simi? Balkim mana shu zerkalimizni qaranglar, Chikko. Ikkita chetida anu yordamchi, как o'rtada. Shoshmanglar, mana qaranglar, mana qaranglar. Saytda ham yo'qda bunaqasi. Yo'q umuman bunaqasi. Nima bu? Mana qarang, mana qaranglar. Chikko. Mana rasmini turishini qaranglar. Ko'ryapsizlarmi sizlar ham? Bunaqasi yo'q, yo'q bunaqasi. Boru. Balkim chaqirish uchun qorbobo degan. Shoshma, shoshma. Eshik yop, birinchi eshik yop. Eshik yop. Do'stlar, xullas, men o'ylashim bo'yicha mana bu Chikkosi keldi. Bu daftar yo'qotish kerak birinchi bo'lib. Bekitish kerak buni сразу. Qo'lim qaltiryapti. Чемодан, Olib kel, чемодан. Чемодан olib kel, Maqsud, tezlash, ukam. Всё, давай, bekitamiz. Чемодан bekitishga yo'qotinglar. Bizni tungi ko'radigan kameramiz. Tunda hammanglarni ko'ramiz, qilayotgan ishinglarni, короче. Shunda siz hazillashmoqchisiz shu paytda ham, ha? Lekin biz sizdan ham qo'rqamiz. Hozirgi bo'lgan narsa oddiy narsa emas, xatni ko'rganingiz. Balkim bu mani sirli qobiliyatimdir. O, bu 100% bizani foydamizga. Voy, o'zi eshik tashqaridan. O, чемодан yashiraylik. Холодильник ga, давай, tiq холодильник ga. Ya'ni lekin bundan oldingi videoda даже klonni холодильник ka ham ochgan. Bular biladi aka. Liftda ham joyiga bekitamiz, tashqariga. Shoshma, shoshma, oldin chiroq yoqaylik. Chunki uyda nima bo'layotganini ko'rib turishimiz kerak. Maqsud, давай, давай, tez chiqaylik. Ketdik, bo'ldi, tashqarida yo'q. Hozir ushlab oladi u yana tashqarida. Kim ish oladi, qanaqa qilib so'kishib ketmay sotib olaylik. Mana bu atmosfera qarang. Hamma joyda свет o'chdi. O, qaysi tarafda? Ha, mana bu tarafdami? Qatta basseyngami? Xuddi shu payt man sizlarga fan встреча haqida aytib bermoqchiman. Ya'ni do'stlar, esingizda bo'lsa, biz 3 million obunachiga erishdik va bu 3 million obunachilar man nafaqat bloger tanishlarim va yana boshqalar bilan, balkim man obunachilarim bilan real hayotda ko'rishib, ya'ni fan встреча qilib nishonlamoqchi edim. Hozircha fan встреча bo'lish kuni ma'lum emas, lekin joylari va hamma joyi aniqda Anhor parkida xullas bo'lib o'tadi va kuni va soati aniq bo'lishi bilan man sizlarga ma'lumot beraman резко Instagram va Telegramda. Do'stlar, shuning uchun hozir ikkalasiga obuna bo'lib, aniq kuzatib boringlar, chunki bu mani umrim davomidagi birinchi fan встреча m va bu ham bo'lsa 3 million obunachi bo'lganim uchun bo'ladi. Do'stlar, mandan tashqari yana bir o'nlab mashhur blogerlar va shaxslar keladi. Xullas, sizlar uchun birinchi официальный fan встреча va bir konsertcha qo'yamiz va obunachilarim ham типа shouda qatnashib, million so'm qo'lga kiritishadi va sizlarga o'zim yangi meshlarimni tarqataman. Xullas, juda ham ko'p sovg'alar bo'ladi va obunachilar bilan jonli ko'rishamiz. Xudo xohlasa, hammanglarni kutaman. Bir minglab odamlar kelsin, 108 ta prям minglab kelsin deb man hayron qoldim. Ey, buncha odam ko'payib ketib qoldi deb. Shuning uchun ham давайте ommaxon aktivni ko'rsatamiz. Albatta kuzatib boringlar, chunki tez kunda joyini va soatini e'lon qilaman. O'sha yerda ko'rishamiz. Let's go. Mana chap tarafga kirgin. Uy, bular nima bu qamoqxona? Hop, qarang, qarang. Qatiga berkitamiz, qatiga berkitamiz. Bu bitta etajga qo'yib qo'yinglar. Maqsud! Shoshma, shoshma. Man kamerani bering, qorong'ida ko'rib turadi. Qorong rejimini yoqish kerak uni. Qorong'i rejimini yoqqanda borsam ko'rib turib, tashqarida olib turing. Qatga berkitamiz, Gambit aka. Tepaga qo'yaylik. Tepaga hamma qaraydi. Pastga berkitsak. Yaxshi variant. Bo'lsa, Давай. qarang. Mana ko'tar. Voy, mana. Bo'ldi, yo'q. O'sha qilsak. Qani? O! Uncha bilmaydi. Да, идеально. Baribir yotmaydi yo'q hech kim. Mana bu yerga yastik tiqib qo'yamiz, ana. Bo'ldi, uncha bilmaydi, to'g'rimi? Hey! Maqsud, hech kim yo'qmi? Yo'q, qorong'ida ko'rmayapman hech narsani. Sen ol o'zing ustidan. O'rtoqlar, mana buni qaranglar mana. Hech narsa ko'rinmayapti menga. Kamerada yaxshi ko'rinyapti-da faqat. Uy, блин. Maqsud, kimnidir ko'rdingmi? Mana klon. Qani? Mana, ya boshqa narsa-ku. Bu yoqqa kamerani. Bo'l, qayt uyga, qaytdik, давай, qaytdik, qayt. Серьезно? Tez yuguraylik, klon kelib. Oy, блядь! Стоп, стоп, yaqin, yaqin, yaqin oling. Kim bu? Voy, bu boshqa bola kim bu? Voy, voy! Yaqin kelinglar. Kir. Mama, qara, o'zini qara. Ey, qochinglar. Ey, nima? Nima bu, блядь? O'ylab, buni kattaligini qara. Стоп, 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 man tushunmayman, tushunmayman, man tushunmayman, man tushunmayman, man tushunmayman, ey. Ey, Va bu блядь. hech qayerda yo'q-ku bu. Ey, do'stlar, saytda bunaqa klon yo'q-ku. Bo'yini ko'rdingmi? Bu вообще нереал bu. 2,5 metrmi, 3 metr bo'yi. Ey, bu qani bu? Ey, стоп, bering, bering. Oy, ana, ana. Bu o'ziga qara. Kim? Voy, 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 voy. Voy, voy, qo'rqitdi derazamizni. Бля, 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 Это что за аппарат? Voy, бля. Voy, бля, bu sog'odam ish emas, bu sog'odam ish emas. Ey, man qo'rqaman, man qo'rqaman, ey. Kitobni ko'rmadimi? Bizni yashirgan joyda? Ya, o'tdan san topolmaysan uka, man yomon bekitdim lekin. Man bilmayman nima qilish kerakligini hozir. Man umuman umrimda bunaqasiga tushmaganman. Bundan oldin klonlar mayli, qayergadir bolacha edi. Bir yil yo'q qolsa bo'lardi. Man birinchi hozir buni nima qilamiz? Mamitadan kim olamiz? Прикинь, mamitadan. Man, to'g'risini desam, boshida yoniga bormoqchi bo'ldim. Kamera olib, типа kadr olish kerak baribir. Shunchasi vaqt buni odamlar ko'rishi kerak-ku. Бля, qo'rqib ketdim aka, блядь. Ya'ni viqor bosar ekan odamni. Tomiga mana bunaqa qilib yuribdi-yu. Oldingi safargisi bor-ku, гиперактивный, u yoqdan bu yoqqa yomon tez sakrayapti. Dumini qilib, бля, bo'yini. Ну, okey, hozir bekitib qo'yganmiz biz kitoblarni. Bunga по-любому shu narsa kerak. Ha, 100% bu kitobdan boshqa nima kerak bunga? Chamadanning ichidagi o'yinchoq, anu yana daftar, bir balolar kerak. Biz uni bekitib qo'ydik. Hammasi yaxshi. Yo, hop, hammasi yaxshi, lekin tashqarida klon yo'q. Bilmayman, qayerqadir yo'q qoldi. Shoshmang, qani? Voy, стоп, eshitasan? Qadam ovozi keldi. Ol, ol, ol. Yo'qmi? Yo'qmi? Slendermanmi bu? Yo'q, man 5 metr bo'yi. Yo'q. Chikko emas, Slenderman desak, o'zimiz uchun, a? Hech kim yo'q uchatda. Ey, брат, Derazani yopinglar, брат, nima kerak emas. qilyapsiz? Брат, nima qilyapsiz? Bunaqa bo'yi. Welcome, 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 sekin yuradi. Qarang, qarang, Gambit aka, qarang. Yurganiga kim ahamiyat qaratdi yurganiga? Ahamiyat qaratdinglarmi yurganiga? Cho'lonani ozgina. Qiynalib yuryapti. Katta foizlar bilan u haqiqiy prям bo'yi unaqa uzun emas. Manimcha-da. Oyog'ini tagida nimadir bor. Demak, qochib yursak deb us qilamiz. Nima bo'lgan taqdirda ham U bizani quvlab yeta olmaydi. Да. Shunaqa deb o'ylasa bo'ladi. Lekin tez yursachi agar. Ha, qadami katta uni, tez yetib oladi bizaga. Бля. Hop, nima qilamiz? Hop, o'tiraveramiz shunaqa? Hozir nimadir qilishimiz kerak bo'lgan narsani balkim через kitob olarmiz. Hop, bizani tutsa kitob olib qo'yadi. Hozir masalan bizni tutsa kitob ololmaydi, chunki biz kitob yashirib qo'yganmiz. Balki Yo'q. просто gaplashib ko'rarmiz, nimaga keldi u. Yashim. Hayot san uchun multfilm, ha? Просто gaplashib bo'ladigan. Hozir men, ha, endi shu deb keldim demaydi-ku senga. Man kamerani olganda borib suratga. Chiq, серьёзно chiq. Bo'ldi, bo'ldimi? Mayli. Iye? Diqqatdan keldim bunga muncha. Farqi yo'q. Maqsad baqirib yig'lab kelgan съёмка qilaman hozir просто. Давай, chiq. Chiq, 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 qani chiq, ancha Bor, bor. bitta aylanib kel endi. Boy, kelgan joyga borchi, ana balki kutayotgandir seni. Yo'q, mana hech kim yo'q, chiqinglar. Aldayapti hozir. Chiq, qo'rqib ketib qoladi, aldayapti hozir. Mana hech kim yo'q. Muncha qo'rqasizlar, kelinglar, mana yo'q. Ha, qani, ha, qani yurishsin-chi, shoshma. Mana. Qo'lim bu taraflarga ko'r chiq, qani. Mana, manimcha ketdi u. Biza chaqirmadik-ku klonni. Qancha anu kichkina ham emasda, что ko'rinmay qoladigan. Что ko'rinardi agar bo'lganda. Hop, bo'lmasa hech qayerda bo'lmasa qayerda u? Shu, mana hech kim yo'q. Do'stlar, boy ko'rdinglarmi? Просто ey, sayt olishdi. Hop, qayerda? Стоп, стоп, стоп. Man ertaga aytaman, man ertaga aytaman. Kitob olib qo'ygan bo'ldi, GG. Borib tekshirish kerak. Kitob, kitob. Hop. Qayerda? Qani, qish. Jam, vahima qilma, baqirma birinchi o'rinda. Klon hozir bu yerda kelmagan. Kitob mana aytib turibdi. Qani kitob? Mana. Mana ko'rmayapsan, mana qarab bilinib turibdi-ku. Mana shuni ko'tarasan, olgin mana. Ol mana. Ha, да. Mana chimada mana shu turibdi. Xavfsiz joyda demak. Ha, xavfsiz joyga xavfsiz, lekin Men o'ylab topganman buni. Lekin hop, klon kelib qolishi mumkin, tushunsan, bilib bo'lmaydi. Bizga мощный strategiya kerak, tushunasizmi? Bu klon topib olishi mumkin. Masalan, kim top? I! I! Hey! Kimsan? Hey, kimsan? Voy, bilmay qo'rqaman, qaramayman. Kimsan? Voy, bilmay qaramayman. Chimadan qara! Chimadan nima qilasan? Nima? Nima? Chimodonni Oy! Chimadan. Ey, ey! Chimadan. Hop, nimani xohlaysan? Kitobni beraymi? O'yinchog'i ham. Стоп, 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 qara, qaranglar. Hozir agar o'sha bir tiyinga qimmat o'yinchoq senga muhim bo'lsa, o'yinchog'i bersa ketasanmi? Bu yoqda shartni men qo'yaman. Bermasang o'zingni olib ketaman. Qoch, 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 bu yo'q. Qoch, eshik, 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 eshik. Стоп, стоп, eshik, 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 bo'l, bo'l, bo'l. Chimodonni. A? Chemodanimiz qolib ketdi. Chemadon bor, xon uyga kirib ol. Jinni sotadi bu. Ey, mana olib ket, bor. Qanisan? Ol mana buni, kamera olib ket. Do'stlar, Maqsud вообще прям sal qoldi, o'rtoq, do'st sotib qo'yadi. Qo'rqib ketman. И? Gambit aka, bo'ldi, ket aka. Gambit aka. Gambit aka. Nima? Maqsud, bu yoqqa ket. Gambit gapirmayapti yana. Gambit aka. Gambit aka, nima? Reaksiya bildirmayapti Gambit aka. Qarab turibdi, просто eshikka qarab. Mana chiqishga qoldi. Ey, mana Gambit aka. Klounni oldiga kirmoqchi, qoching. Qay, jinnimisan? Jinnimisan? Gambit aka, Gambit aka. Gambit aka! Qas, блядь. Бля, брат, qochishimiz kerak yana. Ya, qoch, o'tgan safargidek bo'lib qoldi. Gambit. Yo'q, hop, shoshma. Ber kamerani, o'zingni faqat olib yotma, nima bo'layotganini ko'rsat. E? E? Gambit eshik ochib ber. Qoching. Qoching, man qo'rqaman, брат. E? An klon chiqdi. E? Gambit qara. Demak, Gambitim klonlanish yeriga. Bo'l, ol, kamera, kamera, kamera. Voy. Блин, to'g'risini aytsam, do'stim, umuman qochishni noqulay, chunki birinchidan mana sekin yuribdi. Ikkinchidan, блин, Gambit qoldirib ketamiz, Maqsud. Qani uyimiz? Maqsud, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. Bu yoqqa. Блин, anavi qayerdadir yo'q qoldi. Gambit olib qoldi o'zini. Qoching, tezroq kiring, kelyapti u. Kelmayapti, tez kel. Ey, kelayotgan ekan. Tez, tez, tezlash, tezlash, tezlash. Tezlash. Yop, yop, yop. Ko'rdingizmi, yana ko'zi oqarib ketdi Gambitni. Yana sochini yulolmadimi? Men sochini yulganini ko'rganim yo'q, lekin Gambit ko'zi oqligini men ko'rdim. Eng qizig'i, Gambit klonga eshikni ochib beryapti. Klon tarafmi Gambit shunda? O'tgan safar Gambit klon bo'lib qolganda biz nima qildik? Ana irimiz tirimini buzib yubordikmi? Mancha o'shanda biz noto'g'ri ish qildik. Ya'ni biz buzolmadik o'zi aslida. Ya'ni ular хитрый qilib Gambit o'zini oddiy odam tutdi. Ha, demak, biza yana daftarni ochib ko'rishimiz kerak shunda. Ha, qara, qara. Ey. Daftar bor xonada. Klon bizani hozirgina qamab qo'ydi. Va onasini emsa aryon qochdik. Gambit bo'lmaganda o'sha qolgan bo'lardi. Gambit ham klonga aylanyapti hozir. Klonga yordam beryapti. Eng qizig'i, klon uni nimaga uni urmayapti? Nimaga uni qo'llamayapti? Nimaga unga baqirmayapti? Gambit hozir daftarni qayerdaligini biladi-yu, klonga topib bersachi. Voy бля, voy бля. Tashqarida ham yo'q, ey. Eng qizig'i, klon ham yo'q tashqarida. Manimcha, klonga Gambit topib berdi daftarni. Voy! Endi biza Sardorni ham qaytara olmaymiz. Ey, shoshma, shoshma, shoshma. Birinchidan, biz hali Gambitni to'liq sotiqligiga uver emasmiz. Balkim ichkarida daftar qolib ketayotgani uchun klonga ochib bergandir. Типа klon bilan daftar bitta xonada o'qimasligi uchun. Ya'ni oldin hammasini bilib keyin gapiraylik, просто tuhmat qilib tashlaymiz. Ну, короче, do'stlar, shuni. Och. Nima? E, to'xtang. Och eshikni. Bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. Eshik, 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 eshik. Och. E, yo'q, qarang, qarang, ko'zi oq emas endi. Eshikni och. Nima qilyapsiz? Ko'zi oq emas. Tushunasizmi? San bilan man faqat bu hal qiling. Siz nima eshikni ochib beryapsiz klonga? Yo'q, o'zing tashlab ketding mani ko'chada. Mani tashlab chiqib ketdilaring. Eshikni yopib olgansizlar, ochmayapsizlar. E, Ya, qo'ysiz. Nima qilganingizni eslolmaysizmi shu darajada? Chiqib ketayotgan joyimda oldinga o'tib ketdilaringda, ketingdan kiryapman. Eshikni yopib olgansan. Qani, qani, o'rtog'ingiz qani? Qanaqa o'rtoq? Ha, O'rtoq yashab qo'yibdi pastda ular. Hozir shuni turib turing. Shunda hozir Gambit eslolmayman deyapti. Aldayapti menimcha. Man Gambit sandan ko'p bilaman. Tushunasanmi? Man даже sandan ham oldin Gambit bilan tanishib olganman-da. Shuning uchun man bilaman o'zi qanaqa tutishini. Aynan hozir bu payt спорный момент, to'g'risi. Chunki hamma ham bunaqa klon bilan birga yurmaydi-da. Eng qizig'i, o'zi eshik ochib, mana bunaqa qilib bergani bu. Na, menimcha klon просто eshikni ochib berish uchun Gambit boshqardi. Keyin shunda eshikni ochib berdi Gambit. Hozir shunda hozir bu haqiqiy Gambit, boyagi klonni Gambit edi. Да. Ay, ikkita Gambit bormiz. Bittasi klonga aylanib ketayotgan ko'zi oq Gambit, bunisi bizning o'zimiz Gambit. Hop, demak bunga ishonsa bo'ladi. Na. Lekin стоп, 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 стоп. Gambit aka, qarang. Rostdan eslolmaysizmi? Yo'q, mani aybim nimada? Hozir sizlar mani bir chekkaga chiqarib qo'yib, man bu ikkaloving chetga borib gaplashib kelib, qara, chiqib kelyapmiz xonadan. Hop. Oldiga kamerani ushlab yugurib chiqib ketyapsizlar. Qorong'ida man qolib ketyapman. Ketingdan kelyapman, eshikni yopib qo'yib ochmayapsan. Tushuntirasanmi aybim nimadaligini? Voy! Hazillashyapti братан. Do'stlar, hozir hop, nima dey hozir? San klonga ham qolding deymi? Nima dey hozir? Ey, man qilig'ini qara. Gambit aka, siz серьезно, siz hozir klonga aylandingiz. Ishonsiz, ko'zi oqarib. Oppoq bo'ldi. Nima xohlaysan? Nimaga eshikni ochib qo'yaverasizlar? Nima Xohlaysan bizadan? Ochma. Bu qarada kimsak turib, nima bu? Nima qilsana? Ey, nima xohlaysan bizada bu? Tegma narsalarga. Ochilib pichoq tiqib oladi hozir. Qoching, qoching. Nima? Бля, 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 qo'sh. Bor, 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 bor. Hop. Mandan osonlikcha qutulaman deb o'yladingmi? Ey, блин, nima? Qo'li juvashi issiq ekan. Sizlar kayfiyatinglarni ko'tarmoqchimi? Ha? Nima? Jinnimi bu? Ye, Ye, serikdagidek rostdan. Shumi kayfiyatni ko'tarasan bizani? Sizlar kayfiyatinglarni ko'taraman. Shoshma, shoshma, shoshma. Hozir, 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 hozir. Klounlar jonga tegdi, o'rtoqlar. Do'stlar, bu bizani кухня da nimalar qilyapti? Ey, man tushunmayman, ey. Suv, suv, suv. Ichasan, ichasan. Ichasan! Jinnimisan? Пошёл, ey, ey, nima bu sassiq? Nima bu jirkanch? O'zingni ich. Просто ber, просто ber. Ber! Shu bo'ldi, ber, tegmaydi, bo'ldi, tegmaydi. Bo'ldi, bo'ldi, ichsam, bo'ldi, ichsam. Kim, брат, bu? Блядь! Tepaga chiqinglar, chiqolmaydi bu tepaga. Chiqolmaydi o'ylasan. Hozir men chiqaman. Tepaga chiq, tepaga chiqinglar, chiqolmaydi bu. Xonaga yashirib olishimiz kerak. Ey! Xatim bo'ldi, o'zi ishlayapti. Oh, oh, qayerga kirib qoch. Stop, jim qol. Oy, qo'lni ko'rdingizmi? Klon pastda-ku. Qoching tepaga! Bu qanday tepaga chiqib qoldi bu? Va bu bo'yi baland. Qanaqa qilib bunaqa tez harakatlanyapti? Ket, ket, ket. Ket, ket. Qanday bu? O'rtoqlar, u pastda yurganda u qanday ikkinchi etajga chiqib qoldi? Hozir, do'stlar, uyga kamerasi, hamma yoqda uyga kamera o'rnatganmiz va ana endi uyga o'rnatilgan kameradan ko'ramiz. Va aytgancha qo'shilmadi, do'stlar. Hoziroq albatta like bosib qo'yinglar. Chunki muncha mehnat terlab ketdim, ishonavringlar. Yarim kecha soat nechi bo'ldi? Soat qaranglar. Yarim kecha soat 3:30, biz mana shunaqa jinnilik qilib yuribmiz, baqa chaqa qilib. Albatta like bosinglar va bu videoga sizlar albatta 101 ming like va 20 ming obunachi olib kelishinglar kerak. Va ana endi bo'lmasam biz mana shu uyga o'rnatilgan kameralarga qaraymiz. Стоп. Ye, nechta bo'lib ketdi ular? Yo'q, bu hammasi bir vaqtda ko'rsatadimi? Bitta paytda o'zida shunda 4 ta 5 ta joy ketdim bu. Yo'q, shoshmang, shoshmang, kamera ishlamayapti. Kamera ishlamayapti. Buzildi bu. Xo'p, chiqamiz tashqariga yo o'tiraveramizmi? Yo'q, chiqish kerak. Nima qilamiz bu? Chiqamiz, ketdik. 100% kloun уже ko'chada kitob qidirgandan yaxshi. 3 etajga chiqamiz. Просто такой. Блин. На старте turgan ekan bu. Mana bu o'tib qoladi. Ey, брат, unaqa qo'rqib turmay, o'lib qolmasin mana Buncha bu. Qo'rqitaveradi bizada, ha? Ana. Ya, man серьезно, seskanib ketdim-da, kutmagan narsa bo'lganda. Gambit aka, qarang, qarang, bu yoqqa keling, bu yoqqa keling, o'tiring, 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 o'tiring. Boya siz реальный klounga yordam berdingiz. Klounga eshik ochib berdingiz siz. Shu narsani esla olasizmi? Aytyapman, bular qarangdir, интрижка ushlamoqchi video uchun. Прикинь, ishingni yopib qamalib olar ekanda, mani kirgizmas ekanda, и bu yerda man eshigini ochib bergan виновник bo'lib qolaver ekan. Qarang, qarang, Gambit aka, qarang. Sizga hozir haq bo'lish muhimmi yoki bizga yordam berish muhimmi? Qaysi biri sizga qiziq hozir? Hozir komandamiz biza, bular bizni ishlashimiz muhim. Biza достижение ga erishib, shuni oxirigacha tugatishimiz muhim menga. Agar rostdan shu muhim bo'lsa, mana shu xonadan chiqmang. Kloun sizdan foydalanyapti. Demak, именно mandan maxsus. Chunki maxsus kitob qayerdaligini bilmaydi. Да. Ishonsin, faqat siz bilan bu narsa bo'lyapti. Ishoning, ishonavering. Hazil aytaman, серьезно. Mana shu xonadan chiqmang, iltimos. Mana shu xonaga o'z ustidan qulflab oling, biz qulflab ketamiz. Mana shu yerda iltimos o'tiring. No, why not? Agar sizlarga shu narsa qulay bo'lsa, menga вообще farqi yo'q. Tinchgina qaytanga baqir chaqirlasiz. Telefon o'ynab o'tiraman, что. Demak, kelishdik. Siz брат im, sizga rahmat. Videoni ko'rayotganlar tushunyapti. Men тупо qaror qilmaganim. Biza ketdik. Ya, xayrlashmang, hozir qaytamiz. Просто siz bilan borsak risk ko'proq bor. Undan ko'ra siz muhim shaxssiz, siz turganingiz yaxshi. Kerak bo'lsa, shu yerdan topasizlar. Admin, 5-kompyuter yoqib yuboring. Свет yonsa-da. Hop, просто chiqaylik. Hech kim yo'q. Да. Hech kim yo'q, bo'ldi, chiqdik, chiqdik. Yusuf ko'chaga ketgan, ko'chaga ketgan уже. Yo xudo, bu zinadan qanaqasiga chiqdi bu? Shuncha zinadan man o'zim normal yo'lda yurishga qiynaladigan sinfda. Xonadagi hamma eshiklarni taqillatganiga nechi? Ketdikchi, ko'chaga qaraylik. Bo'ldi, eshik ochiq demay chiqqan. Vahima qilmaymiz. Ko'chani olgan, уже quyosh chiqyapti, ha? Soat necha bo'ldi o'zi? Tong yotyapti. O'rtoqlar, soat 3:52, demak tong otayapti va quyoshda klounlar yurmasa kerak kunduz, ha? Balkim ketgandir, rostdan ham. Да. Yo, стоп! Men hozir bittasi haqida o'ylab qoldim-da. Qoching. Mana kitob topib ketaman. Ey, тупой. Kitob topib ketaman. Mana buni qaranglar, o'rtoqlar. Qoch, qoch, qoch. Uyga kir, uyga kir, uyga kir, uyga kir, uyga kir, uyga kir. Men baribir kitobni Onangni emmagur soni. Masalan, shunaqa bo'lsa, qat qat qatdan chiqib keldi, derazadan kirib keldi. Nima qildi? Pardani orqasidan chiqib keldi, urdi mani kallamdan. Yo, bu hop, qara. Uydan nimaga chiqib ketdi? Bila, man o'ylagan narsa o'xshyapti-da, shu yoqmayapti-da, shu o'ylayotgan narsam o'xshayotgani. Bu bekorga uydan chiqmadi bu. Bu kitob qayerligini biladi hozir. Mani ham sochimni yulmoqchi bo'ldi hozir, tushundingizmi? Yuldimi? Yo'q, qochib qoldim. E, ko'chaga chiqish kerak. Kloun bo'lsa bo'lmasa chiqish kerak. Yur, yur undan ko'ra. Tekshirish kerak deysizda. Бля, yo'q уже mana. Mana, qara, shoshib qolmayapti balki. Bilaman, daraxtning orasida как будто hamma daraxt klounda, ya. Стоп, yo'q bu yerda u. Yo'q, ha? Ha, yo'q, a? Yo'q, kel. Чемодан olish kerak, чемодан ol, чемодан ol. Eng qizig'i, man boya shunaqa qo'yib ketganmidim. Как будто o'zgarib qolgan emasmi? Всё, hammasi joyida. Voy, блин. Bila. Mana shumi boyagi o'zi so'rgan o'yinchoq? O'yinchog'i ham! Ha, да. Mana shumi? Mana daftardan balkim o'yinchoq haqida qanaqadir informatsiya bordir hozir. Ya'ni yordam berish kerak daftar. Да, biza bilan juda yomon ko'p narsalar bo'lib ketdi, qani? Bila, hech yo'li chiqmayapti. Ovoz eshityapsizmi? Блин, yana kelyapti. Стоп, стоп, anaqa, anaqa, Gambitdan ovoz bor, Gambitdan ovoz bor. Maqsud, чемодан yashirish kerak, ey, sani kelsa uradi uzog'i, чемодан olib ketsa tugaydi hammasi. Давай. Yo, bu yoqqa kelmayapti, o'shda baqiryapti. Всё. Shu kamerang, shu. Shu kamerang, ketdik, ketdik. Nima bo'lyapti o'zi, ey? Yo'q. Vash baqiryapti. Tez kel, tez kel. Shoshma, shoshma, shoshma. Eshik biz ochiq. Ey! Kloun bo'lasan. Shoshma, kir, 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 kir. Qarasi! Voy! Ay, блядь, qo'rqdim. Gambit aka, keling, nima bo'ldi bu? San kloun bo'lasan. Gambit aka yuzini краска qildimi shunda? San kloun bo'lasan, kitobni ber. Yur, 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 yur. Bo'laman. Yur. Yur. Ey, yaqinlashma. Yaqinlashma, bular qo'li tegdi menga. Qo'lim краска qo'li tegdi. Siz qanday tepadan pastga tushib qoldingiz o'zi? San oldin ketayotgandim. Baqir chaqir bo'lganiga. Qarasam, keyin shu oldi mani. Hop, xonadan nimaga chiqdingiz siz? Aytdi-ku, bitta komandamiz yordam beramiz bir-birimizga. Baqir chaqir bo'ldi, keyin chiqdim. Бля, to'g'risini aytsam, do'stlar, hozir man Gambit ham kloun deb o'ylayapman. Chunki qilayotgan ishlari hozir ham yuzini bo'yayotgani, Gambit menga qochib ketmadi, biladi. Bo'yayotgan qochsa bo'ladi, to'g'rimi? Qochmadi u. Uch quyosh chiqyapti. O'ylashim bo'yicha ozgina sabr qilsak, kloun ketadi. Lekin kloun hozir Gambitni kloun qilib hammasini prям pachani chiqarib ketadimi? Buni qo'yib berish kerak emas. Ha, yuzingizni qarang. Блин. Ha, hazillashyapman, jigar, hazillashyapman. Nima qara, menga ishon. Qoching, брат. Omon aka, Gambit. Voy, hazil. Nima bo'lgan taqdirda ham, do'stlar, hoziroq laykni bosinglar. 101 000 layk kerak bu videoga, chunki bu videoni davom bo'lishi kerak. Chunki Gambitni bu holda qoldirish va hozir agar kitob yo'qotib qo'yadigan bo'lsak, shuncha harakat bir tiyin bo'ladi. Va albatta, do'stlar, obuna bo'linglar, chunki shundan shunaqa katta mehnat va 3 million bo'laylik, onasini emsin. Obuna bo'linglar. 20 ming obunachi bor, bu videoda keyingi qismi chiqadi. Keling, Gambit aka, nima qilib tursiz? Ey, ana ku. Ey! Kitob olaman. Ey, kir ichkari, Gambit. Biladimi qayerdaligini? Sizni hozir kloundan yagona farqingiz yuzingizdagi краска ozgina kamroqligi. Shuning uchun ham bilish ehtimoli kattaroq. Va'da beraman, ha? Masala tarafim. Xo'p, aka, qarang, siz xohlamagan bo'lishingiz mumkin, lekin siz boy eshik ochishni ham xohlamagandingiz. Siz почти bizga umuman yordam bermayapsiz, aka. Hozir nima qilaylik hozir? To'xta. Yo'q, hop, kloun ketdi, chalg'itish kerak uni. Men chiqaman o'sha chaqirtgan. Bo'ladimi? Bitta o'zingiz nima qilasiz? Bitta o'zim chiqaman. Yo'q, men hazillashmayapman boydan beri. Ushlab oladi kloun. Boydan beri ayblab tashlayapsan. Nima qilishim kerak mana? Sanlar uchun men nimadir qilishim Ya, kerak. qarang, nimadir biz hozir kloun chaqirishimiz kerak, bo'ldi. Siz nimadir Yo'q, men chiqaman, jigar. Yo'q, qo'ying, ey. Agar muammolarni men chiqargan bo'lsam, men o'zim hal qilishim kerak. Ay, lekin noto'g'ri o'ylayapsiz, aka. Bunaqa qilmang, bu arzimaydi. Bu. O'zim bilaman, jigar. Ay, Gambit aka, qo'ying, ey. Klounga aylantirib qo'yadi Gambit aka, qo'ying. Gambit aka, chiqmang, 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 aka, chiqmang. Qo'ying. Родной! Блин. Voy, rostdan chiqib ketdi. Chiqma, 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 chiqma. Ey, стоп, стоп. Jim, Omon jim. aka, to'xtating. Ey, nima bo'lyapti? Gambit aka. Родной, qo'y! Voy, бля. O'tmaysan baribir. Yo'q! Давай, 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 давай. Yo'q! Do'stlar, по-любому Gambit aka o'zi qurbonlik qilyapti. Kel! Maqsud, tez olman. Ay, блядь. Voy. Maqsud qani? Yur, yur, ay, diqqat qolib ketasan, bir ezib yubording, Maqsud, блядь, qolib ketar. Qo'yib yubor! Gambit ushlab O'tmaysan. olgan u. Давай tezroq kirib ollaring. Ay, блядь, Gambit nima qilyapti? Kir, kir, блядь. Hozir Gambitga qanaqa yordam beramiz? Nima kerak bor bunaqa qahramonchilik? Tez chiq. Всё, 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 ichida hammasi. Ichida hammasi. Onasini emsin bu kitob agar yordam bermasa bizga. Onasini emsin, блядь, yordam bermasa agar bizga. Yo, nima keragi bor ekan bunaqa qahramonchilikni, блядь. Mana ham, блядь, qilib o'tirgan ishingga, блядь. Omon aka. Nima? Yozdingmi? Yo'q, o'zi chiqdi. Boy yo'q edi-ku, бля. Shoshma, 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 o'qi, o'qi. Do'stlar, bu mana shu Goblin o'yinchog'i. Boydan beri o'yinchoq, o'yinchoq deb o'lyapti bu. Qani, nima ekan, hozir bilamiz. Chikko deyapti. Chikko kim? Chikko kim? Ha, klon Chikko, ha? Chikkoning eng nozik Aa! Nozik joyi? Bu Chikkoning eng nozik joyi ekan. Bilsan, nima qilish kerak uni? Nima qilish kerak? Yo'q qilish kerak uni. Mana shu nozik joy bo'lsa, yo'q qilish kerak uni bo'lsa. Olib chiq, pichoq olib chiq. Bo'ldi hozir. Yo'q qilish kerak, do'stlar. Shong'uli tomoqlarim og'rib ketdi baqirib. Quyosh chiqyapti, бля. Qaysi Darknet videosi quyosh chiqqungacha bo'lgan, ey? Shu darajada ketmaydi, ey. Наоборот, Gambit ham o'zi bilan olib ketmoqchi. Hozir shu uchun like bosinglar, do'stlar, shuncha mehnat. Mana bu haqiqiy sizlar uchun. YouTube serial mana. Darknet 5-qism bo'lishi kerak 100%. O'zbek YouTube'iga bu kerak. Va bu uchun albatta mana obunachini qo'llash kerak. Hoziroq like bosing. 101 ming like. Bu juda ham oson biz uchun. Va like juda ham tez yig'ib, omonlik video qachon ko'p so'ramasligi uchun obuna ham bo'linglar. 20 ming obunachi va qancha obunachi yig'ilgan esa, ya'ni уже mana qancha obunachi yig'ilgan esa, kommentariyada yozib qo'ygan bo'laman. Chunki bu YouTube kanal har bitta videosi 6-7 million ko'rilyaptimi? Demak, biz mana shu 6-7 million obunachi chiqishimiz kerak. Pichoq. Ha, mana, mana, mana. O'to'rto'la mana. Men Omon aka. Всё, bo'ldi, ketdik. Chiqamiz. Nozik joy shu bo'lsa agar, hozir men ko'rsataman. Hozir ko'rsataman senga, qarron klon bilan. Tashqarida urush, quyosh chiqyapti, hamma. Chikko! Qanisan, Chikko? Ha? Ha? Ber. Ha? Ber. Nima? Sen uni qayerdan olding? Yaqinlashma, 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 yaqinlashma. Yo'q. Nozik joyi bormikan? Unday qilma. Давай, давай. Gambit qani? Ha? Unday qilma. Yo'q, yo'q, yo'q. Ah, Gapirma, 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 gapirma. Gapirma. Ha? Nozik joyi bor ekan, ha? Qo'lingni ko'rsat, dog'i, qo'lingni ko'rsat. Ko'rsatami? Do'stlar, bular qanaqadir, bular hayvon emas, bular haqiqiy odamga o'xshaydi. Qo'lingni ko'rsat. Ko'rdingmi? Ko'rdingmi? Краска sepib olgan bu. Va mana shunaqa haromli bizlar qiynagan uchun mana. Yo'q, yo'q, Mana. yo'q. Yaqinlashma, yaqinlashma.